Ona asalarilar kichik qafaslarga yopiladi. So'ng laboratoriyada ular uglerod 2 oksidi yordamida narkoz qilinadi. Narkoz taxminan 5 daqiqa davom etadi va ona asalarilarning tuxum qo'yishini tezlashtirish uchun zarur. Ona asalarilar faqat sun'iy urug'lantirishdan keyin o'z oilalariga qaytariladi. Sun'iy urug'lantirish ishlari qat'iy gigiyena sharoitida bajarilishi kerak. Shisha va metal asboblar har kuni suv bug'i bilan sterilizatsiya qilinadi. Urug' olishdan oldin shpris urug' uchun suyultirgich bilan to'ldiriladi. Suyultirilgich sifatida tuz eritmasi yoki fiziologik eritma ishlatiladi. Fiziologik eritma qo'shimcha filtr orqali yana sterilizatsiya qilinadi. Filtr membranasi teshiklar 0,2 mikrometrni tashkil qiladi. Shpris urug'lantirish uchun fiziologik eritma bilan to'ldiriladi. Shpris ichidagi barcha havo pufakchalari chiqarib yuboriladi. Igna o'rnatilgach, u fiziologik eritma bilan to'ldiriladi va uchida havo pufagi qoldiriladi. Shundan so'ng shpris sun'iy urug'lantirish apparatiga o'rnatiladi. Voyaga yetgan erkak asalarilar yaxshi parvarish qilingan oilalardan olinadi. Tana va qorin qismini yengil bosish orqali ularning jinsiy a'zosi chiqariladi. Keyingi bosim urug' ajralib chiqishiga olib keladi. Yetilgan urug' och sarg'ish rangda bo'lib, yangi qaymoqqa o'xshash bo'ladi. Urug' ko'pincha erkak asalarining juftlashish apparatini qoplaydi. Igna bilan faqat urug' yuzasiga yengil teshik va qattiq zarrachalar tushmasligini ta'minlash kerak. Tabiatdagidek shprisga bir necha erkak asalarilarning urug'i olinadi. Sun'iy urug'lantirish uchun 8 mikrolitr urug' ishlatiladi. Bu 8-10 erkak asalariga teng. Zarur bo'lsa, igna uchi paxta bilan tozalanadi. Yetarli urug' olingach, igna uchi fiziologik eritma tomchi bilan to'ldiriladi. Genetik xilma-xillik uchun ko'plab erkak asalarilar urug'i aralashtiriladi. Urug' 12 ga 1 nisbatda steril fiziologik eritma bilan aralashtiriladi. Gigiyenaga amal qilinmasa, butun jarayon muvaffaqiyatsiz bo'lishi mumkin. Bu usul yuqori narxi sababli faqat ayrim naslchilik dasturlarida qo'llaniladi. Pipetka yordamida urug' eritma bilan yaxshilab aralashtiriladi.
sentrifugalar ishlatiladi. o'n 15 daqiqadan so'ng urug' trubka tubiga cho'kadi. Trubka urug' sathida kesiladi. Shu urug' bilan sun'iy urug'lantirish ignalari to'ldiriladi. Oldindan narkoz qilingan ona asalarilar operatsiya trubkasiga joylashtiriladi. Trubka sun'iy urug'lantirish stoli ustiga o'rnatiladi. Uglerod 2 oksidi yuboriladi. Ona asalarilar harakatsizlantiriladi. Ona asalarining qorin tomoni ochilib, igna ona asalari qiniga kiritiladi. Ignadan fiziologik eritma tomchisi chiqariladi. Shu tarzda urug' bachadonga yuboriladi. Ignani chiqarish va qisqichlarni olish bilan operatsiya yakunlanadi. Narkoz ostidagi ona asalari yana qafasga joylashtiriladi. Bir qanoti kesilishi ona asalarining uchib ketishini oldini oladi. Qaytarishdan oldin qafasga asal, shakar xamiri qo'yiladi. Ona asalari tuxum qo'yishi harorat va asalarilar parvarishiga bog'liq. Tuxumlar katak tubida oq tayoqchaga o'xshaydi. To'g'ri yopilgan nasl sun'iy urug'lantirish muvaffaqiyatni ko'rsatadi. Urug' zaxirasi ona asalariga butun umrga yetadi. Yosh ona asalarilar qishgacha katta oilalarga qo'shiladi. Sun'iy urug'lantirish ona asalarilar tabiiy urug'lantirganday kam emas. Bugungi kunda muvaffaqiyat darajasi taxminan 90% ni tashkil etadi. Kelajakda sun'iy urug'lantirishning ahamiyati yanada oshadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Do'stlar, kanalga a'zo bo'ling, like tugmachasini bosib qo'ying.